Assalomu alaykum, muhtaram onaxonlar, qadrli opa singillar, dilbar qizlarim. Sizlarni, butun O'zbekiston ayollarini 8 mart Xalqaro xotin qizlar kuni bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etmoqchiman. Albatta, inson hayotini, jamiyat taraqqiyotini xotin qizlarsiz, ularning ezgu fazilatlarisiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Biz sizlarning timsolingizda 3-Renessans bunyodkori bo'lib maydonga chiqayotgan 22 million yosh avlodning onalik mehri bilan tarbiyalab voyaga yetkazayotgan buyuk bir kuchni ko'ramiz. Sizlar tadbirkor, olim, muallim, shifokor, muhandis, davlat va jamoat arboblari, bir so'z bilan aytganda, xonadonlarimiz farishtasi, oila va jamiyat tayanchi desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Aziz opa-singillar, biz yurtimizda xotin-qizlarning huquq va manfaatlarini ta'minlash, muammolarni hal qilish bo'yicha mutlaqo yangi tizim yaratdik desak, bu ham adolatli haqiqat. Barcha qonun, farmon va qarorlarni qabul qilishda gender masalasi bo'yicha huquqiy mexanizmlar joriy etildi. Endi xotin-qizlarning huquq va manfaatlariga ta'siri baholanmay turib bironta qaror qabul qilinmaydi deb man baralla aytmoqchiman.